Kelasan, hali kelasan sen bizani nechinchi yildir 89. Ketaveringlar, boraman deganing. Kelaman, hali kutyapmiz biza Hasan bilan aka. Hasan Sani. Ha. Assalomu alaykum, Nizomiddin aka. Mana shu Hasan uka akalarimiz sizni qidiryapti. 89-yilgacha armiyada birga bo'lgansizlar, a? Nizomiddin asli Tojikistondan, a? Dushanbani qaysi viloyatidan? Leninobod. Leninoboddan. Ana shu aka uka Hasan Husanlar sizlarni izlayapti. Hasan Husan akalarimizda adresi O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Patron qishlog'i. Qarshi tumani Patron qishlog'ida. Telefon nomerini ham yozib qo'yaman. Kuyov bo'ladi. Keyin o'sha Nizomiddinda aniq boshqa adreslarini bilmaysizlar, qishloqlarini. Bor, bilamiz adresi, bloknotda hammasi. O'sha bloknotda aytasiz, adresini yozib qo'yaman. Nomlarigacha bor. Ha, bo'ldi. Qaysi trolleybus, tramvay boradi, hammasi bor. Ha, bo'ldi. Ana shu kishi sizni qidiryapti. Hozir YouTube'ga tashlab qo'yaman. Nomerlarini ham qo'yamizda keyin. Keyin sizlarni izlab topadi. Ya sizlar ularni topasizlar, ya u kishi O'zi kelsa, Sizlar u izlab- bizga обещать qilgan boraman deb. Ha, bo'ldi. Gap bo'lsin. Bo'lmasa o'zimiz boramiz biz.